Assalomu alaykum, YouTube kanalimiz obunachilari. Keyingi zakazlarimiz mana 4 ta eshik, 5 ta rom olib keldik. Namanganda Chust tumaniga olib keldik. Namangan shahri Chust tumaniga Haytek fasonli eshiklarimiz. Ko'rib turasizlar, bu ikki qanotli eshigimiz. Bu o'rtasiga yog'och qo'yganimiz sababi pena qisib yubormasligi uchun qo'yib qo'ydik. Pena chunki 24 soat davomida ishlaydi. Bu reykani ertaga olib borsa bo'laveradi. Eshik tegib qolmaydi. Zazorini o'z holatida ushlab qoladi. Mana ko'rib turibsizlar, bu yerda bir qanotli 3 ta eshigimiz bor. Juda ham chiroyli chiqdi. Xudo xohlasa yaxshi. Bizlar mana gullari bilan birga naqshlilarimizda shunaqa gullari bor mana. Tepasi tanizimiz bunaqa. Zakazga qarab, kimga shuni nima qilsa, yoqsa, qanaqa eshik ham yoqsa, mana fasoni, mana eshiging yoqdi, shundan qilib ber desanglar, xuddi shunaqa qilib qilib beramiz. Bularimiz jinsiy deb qo'yadi, MDFni. Materialini ham, rangi ham mana shu jinsiy мокрый ga o'xshaydi bu ham. Mana bu shu odam oldin o'rnatib bering dedi, biz ko'ngliga qarab deb o'rnatib berdik. O'zbekiston bo'ylab dastavkalarimiz bor, vodiy bo'ylab olib borib o'rnatish установкasi ichida bemalol murojaat qila olasizlar. U ichkarida ham tashqariga qarab turadigan romlarimiz bor, ikkita. Romlarimizni penalab bo'ldik. Har bitta romni o'rtada bitta qanot ochiladi. Ikki chekkada ochilmay qo'ygan, achpa fason singari shu o'rtada bittasi ochiladi. Xizmatlar bo'lsa bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Murojaat uchun telefon raqamlarimizni pastda yozib qoldiramiz. Hatto kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'rab qolamiz. Yoqqan bo'lsa bitta like, подписка bosib qo'ysanglar, kanalimiz keyinroq tarqalishi uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.